الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، biz dünyada mümin musulmanlar hammalarımız bir-birimizge dost, qadirli ulfat bo'lib hayot kechiramiz. Bizlarning eng katta düşmanımız bor. Mana shu düşmanning yomonligidan doimo panoh so'raymiz. Bu düşmanımız kim? Bu shayton alayhi la'natur. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda shaytonni bizga aduvun mubin, u ochiq, ravshan düşmandur deb bayon qildi. U marduddur. U la'natlangandir. Shunday ekan, biz uni düşman deb bilishimiz kerak. Lekin bir narsani doim yodimizda tutmoq kerak azizlar. Shayton bizni düşmanimiz. U badbaxt doimo bizni vasvasa qilishlikka, yo'ldan ozdirishlikka harakat qiladi. Biz uni yomonligidan qutulishga harakat qilib boramiz. Lekin shaytonning yomonligidan Allohning yordami bilangina qutulishligimizni esdan chiqarmaslik kerak. Shuning uchun ham doimo a'udhu billahi minash shaytonir rojim deymiz. Mardud, la'natlangan shaytonning yomonligidan Allohim sendan panoh so'raymiz deb aytamiz. Agar Allohning yordamisiz biz shaytonni yenga olganimizda bu kalimani hojati bo'lmas edi. Holbuki Qur'oni Karimda Alloh azza va jalla o'zi agar sizlarni mana shunaqa shayton yo'ldan ozdirish vasvasa harakat qilayotgan bo'lsa, Allohga istioza ayting deb o'rgatgan. Shunday ekan, biz shaytonning yomonligidan doimo himoyalanishligimiz uchun Allohdan yordam so'rab, o'zimiz qalbimiz bilan bunga harakat qilmoqimiz kerak. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Rojim bo'lgan, mardud bo'lgan, Allohning la'natiga uchragan shaytonning yomonligidan panoh so'rayman. Alloh bizni uni yomonligidan saqlasin. Shayton doimo bizni qalbimizga kirishga harakat qiladi azizlar. Qalbimizga kiradigan darvozalarini topib, o'sha darvoza orqali bizni ichimizga kirib oladi. Albatta, shaytonda kiradigan joylari juda ham ko'p, lekin biz bugun eng kattalari haqida gaplashamiz. Eng birinchisi azizlar, g'azab va shahvat. Bu shaytonning asosiy darvozalaridan biri. Shu orqali bizni ichimizga, qalbimizga kirib olar ekan. G'azab bu aqlning kishandasi. Aqlni askari zaif bo'lsa, shaytonni askari kuchli bo'ladi. Demak, g'azab aqlni ketkizadi. Aql ketgandan keyin bizni askarimiz zaiflashib, shaytonni askari kuchayib ichimizga kirib olar ekan. Shuning uchun eng birinchi biz g'azablanganimizda o'zimizni to'xtata olishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam mana shunga o'rgatganlar. Eng bahodir, eng pahlavon odam g'azabi kelganda g'azabini to'xtata oladigan odam. Mana bu odam haqiqiy bahodir hisoblanadi. Shuning uchun inson g'azab otiga minmaslik kerak. Inson g'azablanganda aqlini jilovlaymay qoladi va u shayton uchun darvozani katta qilib ochib qo'yadi. Demak, g'azablangan mahalimizda bundan qutulish chorasini ko'rishimiz kerak. Eng birinchi g'azabdan qutulish chorasi azizlar, Rasulimiz alayhissalotu vasallamga salovat aytish. Men bir paytlar Arabistonning safarlaridan birida Misrda ko'rgan edim chog'i, arablarda bir odatini ko'rdim. Arablar ikkita odam bir-biri bilan janjallashib qolsa, ularni ajratayotganda bizga o'xshab, "Ey, insof qiling, urushmang, undoq qilmang" demas ekanlar. Balki ularni oldiga kelib, "Solli ala Muhammad, solli ala Muhammad" deb ajratar ekan. Ikki tomonga ham qarab, "Hey, salovat ayting. Hey, salovat ayting payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga" deb ajratar ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning nomini eshitganki odam bizga ma'lumki, Rasulimiz alayhisolatu vasallamga salovat aytish kerak. Ajratayotganda "Solli ala Muhammad" deydi ekan. Muhammad sallallohu alayhi vasallamga salovat ayt deydi ekan. Haligi janjallashib turgan odam "Allohumma solli ala sayidina Muhammad" dedimi? Salovat aytdi. Va Rasulimizni eslarkanlar, kim Rasulimiz alayhisolatu vasallamni eslasa, o'z o'zidan haligi odamda g'azabi kamayib borar ekan, qarang. Bizning xalqimizda bunga bir maqol ishlatiladi. Biror kishi bir narsadan xafa bo'lib ketsa, "Xafa bo'lmang, o'tgan ishga salovat" deb qo'yadi. Ya'ni endi xafa bo'lishni o'rniga salovat ayting, g'azablanmang. Salovat aytsangiz tinchlanasiz. Ha azizlar. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam doimo o'zlarini ushlagan edilar. G'azablari, jahllari o'z o'rnida kofirlarga nisbatan, janglarda dushmanga nisbatan bo'lgan, lekin mu'min musulmonlarga qanday ham mehribon zot edilar. Shunday ekan azizlar,
shaytonning darvozasining eng kattasi bu g'azab. Ana bundan keyin shahvat. Shahvat, azizlar, bu insonda ortiqcha bir narsaga qattiq berilishligi. Bu yondan ham saqlanish kerak, shahvatdan ham o'zini tiya bilishligi, hamma narsani o'z me'yorida to'xtata bilishlik kerak. Bu ham shaytonning darvozasi ekan. Ya'ni shayton bizni ichimizga kirishligi uchun mana shu darvozalardan foydalanar ekan. Ikkinchi shaytonda darvozasi ochib bizni ichimizga, qalbimizga kirib joylanib olishligi mumkin bo'lgan darvozalardan ikkinchisi hasad va hirs. Qarang, bandani biror narsaga hirs qo'yishi qanchalik kuchli bo'lsa, o'sha hirsi uni shunchalik ko'r va kar qilib qo'yar ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam har qanday narsaga bo'lgan muhabbat insonni ko'r va kar qiladi deb aytgan ekanlar Termiziy va Abu Dovud rivoyat qilgan hadisda. Bir narsaga ortiqcha hirs qo'yib yuborish, bir narsani o'ta yaxshi ko'rib yuborishlik insonni ko'zini kar va ko'r qilib qo'yar ekan. Shuning uchun har bir narsada o'rta miyona turishlikka harakat qilish kerak. Va yana bittasi hasad. Hasad, azizlar, bu shaytonning eng yaxshi foydalanadigan darvozalardan bittasi desam mubolag'a bo'lmaydi. Chunki hasad bir mu'minni ikkinchi mu'minni yomon ko'rishlikka olib boradigan, unga bergan ne'matlarini ko'rib, u aslida mu'min bilan emas, Alloh haq azza va jalla bilan urushayotganini bilmay qoladi. Bir insonga Alloh chiroy berdi. Bir insonga Alloh martaba berdi, obro' berdi yoki pul berdi, dunyo berdi. Ya'ni bizda yo'q bo'lgan narsalarni berdi. Biz u odamni yomon ko'ramiz, hasad qilamiz. Hasad qilishimiz bilan shaytonga darvozani ochamiz. U bizni ichimizga kirib, yana uni kuchaytirishligida davom etadi. "Hey" deydi, "qara" deydi, "bu odamda shunday shunday narsasi bor, seniki yo'q." Lekin aslida u odamga o'sha chiroyini bergan ham yoki martabani, dunyoni bergan ham Robbimiz-ku. Nega Robbimiz bilan urushyapmiz? Bu shaytonni ishi, ko'rdingizmi? Shayton doimo Allohga qarshi bandani qo'yishga harakat qiladi. Shuning uchun ham hasad va xirs darvozasini ham nazoratga olishimiz kerak. Shaytonning yana darvozalardan bittasi osongina kirib olishlik imkoniyati, bu uchinchisi taomdan ortiqcha to'yib ovqatlanish ekan. Taomdan ham ehtiyot bo'lish kerak ekan azizlar. Agar ko'p taom yeydigan bo'lsak, bu shaytonni kirishligiga imkoniyat yaratar ekan. Chunki ulamolar aytibdilarki, ko'p taom yilib o'ta to'q bo'lishlik ham insonga yomon xislatni olib kelar ekan. Qalbidan Allohning xavfini ketkizishga sabab bo'lar ekan. Ya'ni qorni to'qda g'ami yo'q degan gap bor-ku xalqimizda. O'ta qorin to'q qalbdan xaloyiqqa nisbatan rahmni ketishiga sabab bo'lar ekan. Ya'ni qorni to'qdi, qorni och bilan nima ishi bor deb qo'yadi xalqimiz, qarang. O'ta qorni to'q bo'lsa ham inson boshqalarga rahm qilmay qo'yar ekan. Chunki boshqalarda ochlik hissini qanaqa o'tayotganini u qalbidan sezmay qoladi. Chunki o'zi qorni to'q. Shuning uchun o'ta to'q yurmaslik kerak. Bu hatto tibbiyotda ham hammamizga ma'lum. Taomni ortiqcha yeyishlik toatni og'ir ko'rib qolishlikka olib kelar ekan. Chunki qorni to'q bo'lgan odam ibodatdan ham dangasalik qilib qolar ekan. Hikmatli so'zni eshitganda ta'sirlanmaslik paydo bo'lib qolar ekan. Qarang shayton deshini. O'sha qorni to'q bo'lganda hatto hikmatli so'zlarni gapirganda ham ta'sirlanmay qolar ekan. Ba'zan marosim izdihomlarda odamlar juda qorinlarini to'yib bo'lgandan keyin ma'viza qilganda mundoq qarasiz ko'zlari uyquda o'tirganlarni ko'ramiz. Ha, bu odam juda ham qorinini to'ydirib olibdi-da, endi buni qulog'iga hikmat kirmayapti. Hikmat darvozasini berkitib, shayton o'zini yomon darvoza. Bismillahir Rohmanir Rohim. Shaytonning yana kiradigan darvozalardan bittasi, to'rtinchisi bu kiyim-kechak, asbob-anjom va uy joyida zebu ziynatlarga o'ta ruju qo'yish. Bir xilki odamlar bo'ladi azizlar, ba'zi narsalarga o'ta ruju qo'yib yuboradi. Kiyimi har qancha bo'lsa yana kiyim olgan. Uylarga, ziynatlarga, hamma narsaga hozirgi til bilan aytsak modasiga qarab, hamma yo'g'i joyida tursa ham u bugun boshqacha minib yurgan mashinasini ertaga o'zgartirish kerak. Uyini ertaga shiftini boshqacha qilish kerak. Hamma yo'g'ini boshqacha qilish kerak. Bu azizlar aslida shaytonning darvozasi. Ochib qo'ygandan keyin shayton bizni faqat shunaqa narsa bilan ovora qilib qo'yadi. Hadisi Quddusiyda kelgan Alloh azza va jallaning bir gapi bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Agar bandam meni bergan ne'matlarimga shukr qilmasa, men unga bir kasallik beraman. Shunday kasallik beramanki, u hech qachon o'zini baxtli sezmay qoladi. Men unga orzu havas degan narsani berib qo'yaman. Shunda u unim kam, bunim kam deb bu dunyodan o'tib ketadi" degan ekan. Qarang, shuning uchun aslida shukr qilmoq kerak. Alloh bergan qancha ne'mati bo'lsa,
mana shunga shukr qilib yashamoqlik kerak va bu ham shaytonning darvozasi ekan. 5-chi shaytonning darvozasidan yana bittasi odamlardan tamagir bo'lish. Alloh saqlasin. Chunki qalbga tamagirlik g'olib bo'lib kirib qolsa, shayton unga tinimsiz ravishda kimdan tama qilayotgan bo'lsa, o'shani oldida unga turli riyo va hila naranglar bilan chiroyli ko'rsatadi. Agar birortasiga tama qilib qo'ygan bo'lsangiz, haligi odamni maqtovga o'tib qolamiz. U odamni maqtavoramiz, u odamni ko'ynini olishlikka harakat qilamiz, chunki mana shu odamdan biz tama qilib qoldik. Shu odam orqali go'yoki biz rizqlanyapmiz. Razzoq bo'lgan Allohni unutamiz, Alloh o'zi bizni kechirsin. Demak, tamagirlikdan ham saqlanmoqlik kerak. Haqiqiy tamani, haqiqiy orzu qilishimiz kerak bo'lgan rizqimizni Robbimiz berishligini doimo yodimizda tutmoqligimiz kerak. Shaytonning darvozalaridan yana bittasi shashqaloqlik. Azizlar, bir narsaga shashilishlik ham shaytonning ishi, chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam as-sabru minalloh wal ajalatu minash-shayton deganlar. Bayhaqiydan bo'lgan rivoyatda Anas ibn Malik radhiyallohu anhu'dan keltirilgan hadisda at-ta'anni minalloh wal ajalatu minash-shayton deganlar. Ya'ni shoshmaslik Allohdandir, shashqaloqlik shaytondandir. Demak, shoshilishlik bu shaytonning ishi azizlar. Biror bir hukm qabul qilishlikda doim shayton bizni shoshiltiradi. Avtoulovda ketayotganimizda ham shoshiltiradi, biror bir ishlarda ham shoshiltiradi. Yo'q azizlar, yaxshisi shoshilishligimiz kerak emas. Chunki shoshildikmi, shaytonga darvozasini ochamiz. Biz darhol to'xtashligimiz va Alloh azza va jalladan sabr qanoatga o'tmoqligimiz kerak bo'ladi. Shaytonning bizga kirib qolish darvozalaridan bittasi baxillik va kambag'allikdan qo'rqish. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam insonlarni baxil bo'lishlikdan qaytarganlar, balki inson saxovatli, xayri ihson qiladigan bo'lish kerak. Sufyon rahmatullohi alayhi aytadilarki, shaytonni kambag'allikdan qo'rqitishlik kuchlik silohi yo'q, quroli yo'q. Agar banda o'shani undan qabul qilsa, botilga o'zini uradi, haqni man qiladi, havodan gapiradi va Robbi haqida yomon gumonda bo'ladi degan ekanlar, Alloh saqlasin. Kambag'allikdan qo'rqmaslik kerak azizlar. Alloh azza va jalla Razzoq bizga har xil yo'l bilan imtihon qiladi. Kambag'allik ham imtihon, boylik ham imtihon. Shaytonga ochadigan darvozalardan bittasi firqa va toifalarga mutaassiblik bo'lish. Faqat meniki to'g'ri deb olish. Mutaassibona yondashib oladi. Hamma butun xalq ketayotgan yo'ldan ajrab tafriqaga, mutaassiblikka o'tib olishlik ham shaytonning ichiga kirishlikka darvoza ochib berar ekan. Natijada u o'zidan boshqa hammani xato qiladigan, o'zidan boshqa hamma gunohkor, faqat bu to'g'ri yo'lda deb hech kimda ilmiy gapini ham boshqani ham olmaydigan mutaassiblikka aylanib, mana shuni orqasidan Alloh saqlasin, katta-katta xatolarga yo'l qo'yadi. Yana bitta shaytonning darvozasi ilmsiz holda Alloh taoloning zoti va sifati haqida tafakkur qilish. O'zi ilmi yo'q, lekin Allohning sifati, zoti haqida gapiradi. Mana bu narsadan saqlanish kerak. Ilmsiz odam azizlar umuman din haqida diniy tortishuvlarni qilmaslik kerak. Bu shaytonga darvoza ochish bo'ladi. Natijada shayton uni ichiga kiradi va butun olimlarga nisbatan, to'g'ri yo'lda yurgan hamma ulamolarga qarshi urushtirishga olib boradi. Shuning uchun ham ilmsiz holda hech qachon tortishmaslik kerak. Va yana bittasi musulmonlar haqida yomon gumonda bo'lish. Bu ham shaytonning darvozasi. Bir musulmonga nisbatan yomon gumonda bo'lmaslik kerak. Doimo yaxshi gumonda bo'lish kerak. Chunki Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda ya iymon keltirganlar, ko'p gumonlardan chetda bo'linglar, chunki ba'zi gumonlar gunohdir, dedi Alloh taolo. Bir kuni Rasulimiz alayhisolatu vasallam ko'chada Sofiya onamiz bilan qorong'ida e'tikofda chiqib turgan holatlarda birga turuvdilar. Ikkita odam o'tib ketayotdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qorong'ida o'zini jufta halollari Sofiya onamiz bilan turibdilar. "Ey shoshmanglar, bu Sofiya binti Huyayya" dedilar. Shunda haligilar "Subhanalloh, ya Allohning rasuli" deyishdi. Ya'ni sizga nisbatan bizda yomon guvohim bo'larmidi? deyodilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularga qarab, "Shayton insonni qon yurar joyida yuradi. Men qalblaringizda shayton biror narsa solib, gumonga olib kelib qo'yishlikdan qo'rqdim" degan ekanlar. Insonda agar bir mu'minga nisbatan yomon gumon paydo bo'lsa, u shayton uchun o'zini qalbini ochib beribdi. Shunday ekan azizlar, shaytonda darvozasini berkitaylik. Shaytonda yomonligidan panoh so'raylik. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.